Xalq deputatlari Namangan viloyat kengashining navbatdagi 21-sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda doimiy komissiyalar tomonidan sessiya kun tartibiga kiritilgan masalalar muhokama qilindi. Xalq deputatlari Namangan viloyat kengashining 21-sessiyasida viloyatdan saylangan senatorlar, xalq deputatlari, viloyat kengashi deputatlari, boshqarma va tashkilotlar rahbarlari, siyosiy partiyalar, viloyat kengashi raislari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdilar. Sessiya ishini xalq deputatlari viloyat kengashi raisi Solijon Mo'minov olib bordi. Dastlab deputatlar sessiya kotibiyati, kun tartibi va ish reglamentini tasdiqlab oldilar. Sessiyada 19 ta masala ko'rib chiqildi va mas'ul rahbarlarning ayni yo'nalishlarda amalga oshirilgan ishlar yuzasidan axborotlari tinglandi. Dastlab viloyatda huquq-tartibotni kuchaytirish hamda jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha 2026-yilning birinchi choragida amalga oshirilgan ishlar va kelgusidagi vazifalar to'g'risida viloyat prokurorining o'rinbosari axboroti eshitildi. Unda qayd etilganidek, joriy yilning shu kuniga qadar viloyat hududida 505 ta tekshiruv va tahlillar o'tkazilgan. Natijada 1900 ga yaqin prokuror nazorati hujjatlari qo'llanilgan. 3,5 mingga yaqin shaxslarning huquqlari tiklanib, 35 milliard so'mdan ziyod zarar ixtiyoriy undirilishiga erishilgan. Yashirin iqtisodiyotni qisqartirish maqsadida 2,2 trillion so'm qo'shimcha manba aniqlanib, undirish bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqilgani ta'kidlandi. Kun tartibidagi ikkinchi masala viloyatda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish va profilaktikasi bo'yicha viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari tomonidan axborot berildi. Xususan, o'tgan davr mobaynida viloyatda 305 ta jinoyatlar fosh etilishiga erishilgan. 212 ta turli yo'nalishlarda jinoyatlar aniqlanib, jazo muqarrarligi ta'minlangan. Mahalla faollari tomonidan 11103 nafar shaxsning muammolari ijobiy hal etilgan. Tayzik va zo'ravonlikka uchragan 2817 nafar xotin-qizlarga himoya ordeni berilgan. Yuqoridagi har ikki masala atroflicha muhokama qilinishi bilan birga deputatlar mavzuga doir fikr-mulohazalarini bildirdilar. Shundan so'ng navbatdagi masalalar Majburiy ijro byurosi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan xavfsiz va ravon yo'l tamoyili asosida yo'llarda inson xavfsizligini ta'minlash hamda o'zboshimchalik bilan egallab olingan yer uchastkalarida qurilgan bino va inshootlarga bo'lgan huquqlarni e'tirof etish to'g'risida axborotlar berildi. Kadastr organlari tomonidan e'tirof axborot tizimiga 48329 ta elektron yig'majizlar shakllantirilgan bo'lsa-da, hozirgi kunda shundan 32 mingtadan oshig'i 2 oylik muhokama jarayonida, 1761 tasi jamoatchilik muhokamasida, 1400 tasi adliya boshqarmasida, 504 ta vakolatli tashkilotlarga aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish yuzasidan biz tahrirlash qilib qaytarganlarimiz bor. Shu bilan birgalikda Xalq deputatlari kengashi qarori bilan shu e'tirof etish huquqi ta'minlab kelilayotgan. Hozirgi vaqtda 5830 nafar obyektlarimiz bo'yicha mulk huquqini e'tirof etib berildi. 857 ta obyektimizga mulk huquqini e'tirof etish to'g'risida masalani qo'yayotganmiz. Sessiya kun tartibidagi 6-chi, 7-chi, 8-chi hamda 9-chi masalalar bo'yicha viloyat iqtisodiyot moliya bosh boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari axboroti eshitildi. Xususan, viloyat byudjetida shakllangan 13 milliard so'mdan ziyod erkin qoldiq mablag'lari hisobiga hududlar va tashkilotlarning moddiy texnik bazasini yaxshilash kabi masalalarga ko'zda tutilgan mablag'lar haqida ma'lumotlar berildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining Namangan viloyat mahallalarida oilalar daromadlarini oshirish va tadbirkorlik subyektlari faoliyatini qo'llab-quvvatlash orqali aholi bandligini oshirishning qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 365-sonli qarorlar qabul qilingan. Qarorda asosan Namangan viloyatining tuman va shaharlarida zaxira hamda imkoniyatlarni ishga solish orqali hududlarni rivojlantirishni yanada jadallashtirish va aholi bandligini oshirish hisoblanadi. Ushbu qarorga asosan respublika byudjetidan 22 million so'm mablag' ajratilgan. Shunga ko'ra Namangan viloyatining To'raqo'rg'on, Chortoq, Chust tumanlari master reja loyihalarini ishlab chiqish va loyiha hujjatlarini tayyorlash xarajatlari uchun 727 million so'm, Norin daryosida GESlar kaskadining qurilish loyihasi hisobiga daryo qirg'oqlarini bo'shab qoladigan 20 gektar yer maydonida ekologik turistik zonani barpo etish maqsadida master reja ishlab chiqish uchun 772 million so'm, Uch tumanining Yangi hayot, Yangi yer, Keskan yo'l mahallalarining Sohibkor, Rashidov massividan oqib o'tgan M2 kanalini rekonstruksiya qilish uchun 7 milliard so'm mablag' ajratilgan. Sessiyada shuningdek viloyatda xalqaro moliya institutlari va xorijiy hukumat moliya tashkilotlari ishtirokidagi loyihalar konsepsiyasi, inson huquqlari bo'yicha vakili, ombudsmanning viloyatdagi mintaqaviy vakilining inson huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish, Mingbuloq tumanida kichik sanoat zonasini tashkil etish, paxta yig'im-terim jarayonini mexanizatsiyalashtirish loyihasi, maishiy chiqindilar bilan bog'liq ishlarni amalga oshirish, kengashning reglament va deputatlik odob axloqi masalalari kabi boshqa yo'nalishlarda mas'ul rahbarlarning axborotlari tinglanib, tegishli qarorlar qabul qilindi. Oldingi sessiyalarga qaraganda deputatlar endi o'zini hududidagi muammolarni olib chiqishga harakat qilyapti. Ayniqsa bugungi masala o'sha chiqindilar masalasi bo'yicha deputatlarning har tomonlama savollariga o'sha mutasaddi tashkilotlar rahbarlarining javoblarini oldik. Bundan tashqari og'ir jinoyat sodir etayotgan yoshlar, fuqarolar
bilan qanday ishlash, ularga tadbirlar ishlab chiqish masalalarini ham ko'rib chiqildi. Hozirgi deputatlar o'zini hududida ko'rilayotgan masalalar bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilishi masalasi ham ko'rib chiqildi. Shunaqa vaziyat bo'lyaptiki, har sessiyada qaror qabul qilinyapti, lekin o'sha qarori bajarilishini nazorati to'g'ri bitta doimiy komissiyaga berilyapti. Lekin o'sha doimiy komissiyani ichidagi a'zo deputatlar mana shu qarorlarni alohida har 2 oyda, 3 oyda ko'rib chiqilishi masalasi ham qo'yilyapti. Sessiyalarimiz bundan-da jonli o'tadi, muhokamaga boy bo'ladi, chunki har bir deputat endi o'zini hududida muammolarni o'rganish bo'yicha ishlarni yo'lga qo'yib oldi. Sessiya davomida deputatlar tomonidan har bir masala atroflicha muhokama qilinib, yo'nalishlar bo'yicha ustuvor vazifalar belgilab olindi hamda tegishli qarorlar qabul qilindi. Shuning bilan xalq deputatlari viloyat kengashining 21-sessiyasi o'z ishini yakunladi.